E, minqirlama menga. Borini kelsan, tushundingmi? E, ondayman. Ha, tinchlikmi? Keliningiz to'yga kiyimim yo'q, olib bering deydi. Borini kelsan dedim. Ha, olib. Olib berardim aka. Shunaqa ko'nglim sovigan. Tayinli ovqat qilmaydi. Ishdan kelsam, ustidan yog' hidi keladi. Chuldirvaqa allam-balo narsalarni kiyib yuradimi, chiroyli bo'lib kutib olmaydimi ayol kishi erini, to'g'rimi? Tug'gandan keyin semirib, g'alati bo'lib qolganmi? Yoqimsiz. Ha, uyda mehr ko'rmagandan keyin, конечно, ko'chadan qidiradi erkak kishi mehr, to'g'rimi aka? To'g'ri. Shunda umuman ovqat qilishni bilmaydimi xotining? Qilishni biladi, qilmaydi. Ro'zg'orlik qilib berasanmi? Oyiga 500 ming beraman aka. 500 ming? Bozorlikni o'zi qiladimi? Har kuni ishda bo'lganimdan keyin man qilmayman-ku, o'zi qiladi kerak bo'lgandan keyin. Uyda sanga chiroyli bo'lib ko'rinish uchun kiyimlar olib berganmisan? So'ramagan. Ha, bu hamma yoqni xalta qilib lattanishini qo'ysan, o'g'il bola. O'sha ayoling sani farzandingni dunyoga keltiraman deb bir o'limdan qolgan, bilasan a? Endi figurasi buzilib, yoqmay qoldi bu. Bozorlikni qilib bermasang, og'ir og'ir narsalarni xotiningni o'zi uyga olib keladi. Sani chiroyli bo'lib kutib olish uchun kiyimlar olib bermagansan. Atir haqida umuman o'ylab ko'rmagansan. Yana yog' hidi bilan kutib oladi deysan. Oldin qoyillatib qo'yib, keyin talab qilish kerak emasmi? Yana uyalmay xotiningni yomonlashingni qara menga. Erkak kishi ko'chadan mehr qidirishdan oldin uydagi ayoliga mehr berib qo'yish kerak emasmi aslida? Ha? Hamma erlar ham erkak bo'lmas ekanda. Xezali. Yaqinlaringizga islomiy hadyalar sovg'a qilib xursand qiling. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul. للناس هدى للناس وبينات Daqiqa shoshma, sizga men jannatni ilindim. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Kitobimiz Qur'oni Karimni o'zlashtira olmayotganlar.